Men hozir halim qilgani tushdim. Bug'doy kecha yutib qo'yuvdim. 1,5 kilo bug'doyga 1 kilodan shu go'sht solaman. Hozir 3 ta piyoz to'g'rab qo'yib olaman birinchi. 1 kilo bug'doy bo'lsa ham katta, mana qasqonimni tegini oldim. Chunki bug'doy ishadi, suv bo'ladi. Qotganingizda o'shancha kattaroq, eng katta qozon bilan o'ringlar. Hozir piyoz to'g'rab soldim. Piyoz ozgina qizarsa keyin go'sht solaman. Ishlarga ozgina maza kirib qovurilsa bo'ldi, unaqa qizartirib qovurib yuborishinglar shart emas. Bezatgan bug'doyni suvi bilan solaman. 3 litr suv solaman. Yosh qoshiq tuz solaman. Hozir boshda keyin pishishiga qarab. Halim hozir qaynab chiqdi. Endi anaqasini olaman, ko'piklarini past qilib qo'yaman. Qancha past qilish iloji bo'lsa, shuncha pasaytirasizlar. 10 soatcha qaynaydi. Soat ertalabki 10. Biz taxminan 5 soat qaynagan. O'sha suvlarini shimibdi mana. Hozir aralashtirib, ozgina suv qo'shib, yana dimlab qo'yaman. O'sha suyuklari ajrashib boshlabdi. Suyuklari o'zidan o'zi ajralib ketadi, просто terib olib tashlaysizlar. Qizlar, halim qaynavyapti. Men periodически buni ochib kovlayapman. O'sha ancha ezilgan. Mana suyuklarini olib tashlaganman, go'shtlari ezilishni boshlayapti. Har yarim soatlarda shunaqa ochib kovlab, keyin qopqog'ini zich qilib yopib qo'yaman. Soat 6 bo'ldi. Halimimiz pishdi. Aytganimdek har yarim soatda ochib ezib turdim. Go'shtlari ezilib ketdi. Go'shtlari ezilmagan joylarini topsanglar, qo'lingizda mana shu kapkir bilan ezib yuborasizlar. Mana qanaqa chiroyli halim bo'ldi, rosa mazali.